voy hozir kelinlar xo'p bo'ladi deb baribir o'zingiz ishlatganini qarang, 5 baho deb aka. Shirin gapiradi. Assalomu alaykum, Qoribajon. Yaxshimisiz? Rahmat. Assalomu alaykum. Kelinlar. Вечерni obrazasiz sizga? Ha, bugun opajon bilan to'yga ketyapmiz. Ha, opajon. Qo'lingizdagilarni yetib qo'yib oling. Ha, qo'yib qo'yavering. Qo'lingiz cho'tta dazmollanmaganda. Opajon, samosiyni qaramabsiz-da. Voy, esimdan chiqib qoldi. Bilmay qopdilar-da. Voy jon opajon. Ko'milib, mana mana shunaqa qilib rost yoqadi. Voy. Opajon, oyijonga tez telefon qilib yuboring. Kirmoshlarda kirlarim qolib ketibdi. Yo'yvorsinlar. Esim qursin, shoshibman-da opajon. Jon deb rosa mazza qilar ekansiz, boqlar ekansiz. Malades. Yaxshi ko'raman-da opajonim. Yo, baraka toping, zo'r ekansiz. Voy, aytgancha esim qursin. Ha, voy yana nima esingizdan chiqdi? Yoyilgan kirlarni dazmollab yuborsinlar. Yo'q, dazmol deganda dazmolingiz bormi? Ko'mal opa. Topganimni qarang, bor dazmolim bor. Opajon, dazmol qilib yuboring. Mani kiyimimmi? Voy, asal. Jon opachasi, voy asal siz. Yaxshiyam borlar-da. Voy, rosa bor-ku. Jon deb jonni olar ekansiz, a? Voy, Kamal opa. O'zi onamlar xo'p degan, borgan joyingda xo'p degan ishing bitadi deganlar. Rostdan ishim bitadi-da. Bitvatdi, lekin gap yo'q. Oila zo'r o'rgatibdilar. Menimcha-chi, to'g'ri ma'noda o'rgatganlar. Bir joyga borgandan keyin xo'p bo'ladi desang, yaxshi bo'lib ketdi. Endi siz sak o'zingizga to'g'irlayapsiz-da. Malades. Lekin-chi, Kamal opa, qaynona oyijonimni rosa men yaxshi ko'radi. Xo'p deyman. Hamma aytganlarini qilaman-da. Rosa Voy, yaxshi lekin ko'radi. hamma aytganlarini qiladiganga hech o'xshamayapsiz-da. Xo'p bo'ladi deb meni ko'zlariga qildirsangiz kerak. Yo'q, jonjon emas. Voy, hozir kelinlar xo'p bo'ladi deb baribir o'zingiz ishlatganini qarang, 5 baho deb aka. Asal jon, kelinimiz tayyor bo'ldilar. Voy, rahmat, Kamal opa. Qo'lingiz gulda. Asal qilib qo'ydingiz. Kamal opa. Voy, jonim opam. Asalligini qarang. Menga shuni bir kunga berib tura olasizmi? Jonim opam. Voy, asal. Uni jon, xon, asalim desam berolmayman.